Odamlar layk bosyapti ularga. Бля, просмотр naryoqda tursin, odamlar layk bosyapti. Akajon deb. Поддержка qilyapti, jon. Поддержка qilyapti. Aka, давай, bosing. Gazini bosing. Sochini oling. Nimadir- Voy jon. Mana. Kalla. Bola даже qimillashimgacha копировать qilgan, qimillashimgacha копировать qilgan. Jon! E, сука, odamlarning miyasi ishlamaydimi? Tushunib bo'lmaydi. Yo, yarimta bolacha sochini oldirgani qo'rqadi. Sochini oldirsa uyda bunaqada. Assalomu alaykum hammalaringga. Sizlar bilan o'sha hammalaring kutgan, bilgan Aslanboy tojik emas, Aslanboy bo'ladi. Sizlar ko'rib turganda bag'oyatda xursandman, sizlar ham meni ko'rib turganlaringdan bag'oyatda xursandsizlar degan umiddaman. Bugun stream qilamiz. Lekin bu streamga kirishdan oldin, ko'rishdan oldin bitta laykni bosishlaring kerak. Bosmasalaring, пошёл нахуй, iltimos. Streamdan chiqinglar. Laykni bossalaring, mayli, ko'rishlaring mumkin. Bu условия sizlar uchun. Ha? Noch qancha so'ravsiz? Cho'cho, endi nochlar hozir oldinlari endi chiqib turardi minglarga. Hozir endi hamma narsa o'zgargan. Dollar ham oshdi. Dollar oshgani sababli bizda ham narximiz ozgina oshgan. Hozir nochlarga kamida 2, 2,5 larga chiqib turibmiz. Agar tanishlar bo'lsa 2. Agar bilganlar bo'lsa shu 2,5, 3. Har bagan deb aldashga harakat qilamiz agar sal умный roq bo'lsa 2. А так 2,5 lar bor. Sizni sevaman jonim. Assalim, Asalbek keling. Hazillashaman. Ba qanaqa bolalar. Sizlarga gapim bor. Hammalaring aytdilaring, Aslanboy, PUBG'ga qayting, PUBG'ga qayting dedilaring. Lekin men yo'q, dedim. Men o'zimni ham ko'nglim sovib qolgandi PUBG'dan. Hozir men iPad olganman. iPad M4 degani bor ekan. Eng oxirgisi yoki oxirgisidan bitta oldingisi. Men shu iPadni oldim. PUBG kuchga o'ynadim, menga yoqdi. Bir 2 hafta oldin o'ynadim. Keyin o'zim sotib oldim iPad. Shunga men hozir qaytmoqchiman. Faqat qaranglar, условия m bor. Полностью ga qaytmayman, полностью o'ynamayman. Просто men TikTokda, mana Instagramda qayerga kirmasam, baribir meni ham рекомендация mdan chiqadi. Bir ikkita долбоёб lar, ano хайп qilib yuradi, TDMda sikkaman. Unday qilsam bunday qilib yuboraman, sochingni kalga olib tashlayman, sochim kal mani, sochim kal emas mani. Mana shunaqa bolalarga просто men bitta narsani tushuntirmoqchiman. Unaqa qilib o'tirish shart emas. Baribir jalab bitta нормальный игрок kelib o'ynasa hammasini og'ziga berib yuboradi. Shuning uchun telefondan emas, iPaddan o'ynayman. Mana shu bir oyda ichida kim hozir kim mana нормальный TDMR qaysi biri bo'lsa, hammasini og'ziga bitta-bitta berib, kim zo'rligini, to'shda mana bunaqa jalab sochingni kal qilaman degan хайп lar qilmasligi uchun ko'rsatmoqchiman. U TDM unaqa narsa emas. U jalab bilmadim, yosh bolalar chiqib hozir yo'q joydan bir YouTube'dan bittasi puf paydo bo'lib qoladi yoki Instagramda puf paydo bo'lib qoladi. Bam нахуй kimdirga вызов tashlaydi, unday qilaman, sochingni kal qilib tashlayman. Yo'q, unaqa emas. PUBG'ga qaytdim bir oyga yoki 2 oyga. Короче, mana shu qaysi biri agar хуеть qiladiganlarni og'ziga bermagunimcha qaytdim. Так что kutib qolinglar, og'ziga beraman. Любой ni. Chunki men telefondan qaytganim yo'q. Telefondan qaytsam ham hozir слишком ko'p vaqt ketadi. O'rganishimga men katta kompyuterda o'ynab, hozir telefonga qaytib o'ynaydigan bo'lsam qiynalaman. Shuning uchun mana iPad olganman mana bunaqa. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bunaqa jalab. Kattaligini ko'ryapsizlarmi? Ona sizga kallamdan katta iPad. Mana shunaqa iPad. Orqasida mana bunaqa go. Nima? Mana bunaqa xuyita narsalari bor. Ha. Mana shunaqa iPad olganman. 120 FPS mi nechi? 120 Grinch. Да, 120. Og'ziga beraman любой. Ishonaversin. Xohlasa ishonsin, xohlasa ishonmasin. Og'ziga beramiz, ketamiz. Men kimdirga именной aytganim yo'q bu narsani. San sikaman, sani sikmayman deb. O'zlaring ko'rasizlar. Hammasi, может, boshqa ник dan kirib o'ynarman, может, o'zim asnomdan kirib o'ynarman. Lekin oxirida hammasini bitta video qilib, chiroyli qilib, упаковка qilib, jallab o'sha qayerda хайп qilgan bo'lsa, o'sha yerga qo'yaman-da, asta yana PUBG'dan TDMdan ketaman. Gap o'zi egasini topadi. Gap o'z egasini topadi. Chunki u jallab слишком bir откровенный bir хуёвый narsalar qilishadi. Odamlarni просто ongini zaharlab qo'ygan. Akalar, sizlar agar 15 mingta layk qilib bersalaring, mana shu bolani boramanda sochini kal qilib tashlayman. 50 mingta layk qilsalaring deydi, kimnidir yoniga borib og'ziga berib kelaman. Unaqa emas, u jallab bo'lmaydigan narsa u. Agar odam o'ynashni bilsa, shunday kiradi, sikib tashlaydi. Men, например, hozir agar 2 kun o'ynasam, javob beraman o'sha хайп qiladigan bolachalarni любой ni sikib qo'yaraman. TDMda. 2 kun ham emas, даже hozir sikib qo'ysam kerak. Ну, ularni gapirib o'tirish menga emas, chunki ular jallab PUBG'ni ana prям PUBG'ni jallab bulg'aydigan bolalar. Просто ko'tiga tiqib yuboradi. Men bitta narsani aytaman. Mana biz, man, например, Timur bo'lgan vaqtlar yoki ana D Umar degan bola bor. Biza, например, jalab o'ynab yurgan vaqtimiz O'zbekiston против Ukraina, O'zbekiston против Rossiya, СНГ davlatlar bilan TDM o'ynardik, boshqa narsalar qilardik, jalab O'zbekistondagi PUBG ni rivojlanishini ko'rsatmoqchi bo'lardik. Mana endi biz maqtanmaymiz, но bizni orqamizda PUBG bizni ko'rdi. PUBG O'zbekistonga kirdi. Uztelecom bilan hamkorlik qilib 20 ping qildi. Men u narsani gapirmayman, именно men qildim deb. Shuncha odam qilgan u narsani. PUBG 20 ping qo'shilgan. Mana 2 ta 3 ta turnir qildi, katta-katta turnirlar. Но jallab hozir bir bunday нормальный odam ko'rganim yo'q. Borib, давай, Ukrainada kim zo'r? Давай o'ynab ko'raylik, хотя бы show match qilaylik, o'ynaylik, bir bunday ko'raylik, kim kuchli ekan. Odamlarga ham qiziq bo'ladi. Yo'q, jallab ketdi. O'rnini agar hozir 50 mingta layk yig'sak, ano bolani sochini jallab drillab tashlayman, kallasiga нахуй perforator bilan нахуй teshik ochamiz kallasidan, sochini kal qilamiz. Bitta jallab gapirgim kelmaydi, но mayli, biroz gapiray. Bitta bola borda, bitta bolacha bor jallab. Tuplug'ichim, spermamdan paydo bo'lgan bolacha sochini oldirgani qo'rqadi. Nimaga? Sochini oldirsa, uni hech kim tanimaydi, rekomendatsiyaga chiqmaydi jallab. Sochchasi bor, to'rttagina. Aslonboy, bir kun videosini ko'rib qolibman bolani, bir kun videosini ko'rib qolibman. Короче, videosida bunday qilyapti, qaranglar. Men sizlarga hozir turib bilay, tursam ko'rinmaydi, qaranglar. Ana o'zini tutishlari jallab bola даже qimillashimgacha копировать qilgan, qimillashimgacha копировать qilgan. Ya, сука, odamlarning miyasi ishlamaydimi? Tushunib bo'lmaydi. Yo, yarimta bolacha sochini oldirgani qo'rqadi. Sochini oldirsa, uydagilar u bolaga qaramaydi, ko'chada qizlar qaramaydi, Instagramda videosini hech kim ko'rmaydi. Shuning uchun похуй нахуй. Mana shunaqa nik qo'yamizda, похуй Aslonboyga ko'z tiqib yuraman. Menga вообще поебать нахуй. Hayolida Aslonboy. Yana bir kun video olibdi. Aslonboy kuchlimi, Teo Timurmi? Uyushtirilgan video. Aslonboy kuchlimi, Teo Timur kuchlimi? Конечно, Teo Timur kuchli debdi bitta qiz. Ha, Aslonboychi desa, Aslonboy geyu, jallab qanaqa. Voy, сука! Lekin Instagramda ko'tarilish uchun, хайп ishlash uchun xohlagan gapini gapiradi. Gap o'z egalarini topdi degan umiddaman. Men mana sizlarga aytdim, men shu kelajak 1-2 oylik maqsadni YouTube'imni 1 million qilaman. Mana shu jalab o'zicha kimdir, nimadir хайп lar qiladigan bolalar, jalab bir buqlar, ano o'zbek o'zbekni ko'tiga sikib yuradigan bolalarga ikkita uchta narsani доказать qilaman, ketaman. TDMdan. A PUBG'ga qaytdilaringmi desalaring agar, sizlarni shunchalik shu savol qiziqtiradigan bo'lsa, да, PUBG'ga ozgina интерес im bor. Hozircha iPadda o'ynayman, ko'raman, agar дальше yana o'yin yoqadigan bo'lsa, mana shu 1-2 oyda ichida qaytib любой ni og'ziga beramiz. Endi turnirlarga qaytaman deb va'da berilmayman, но TDMda любой ni og'ziga beraman. Также sizlar uchun show matchlar qilamiz, jallab. Короче, oldingi vibe qaytarishga harakat qilamiz. А не то, что hozir jallab, voy, onangiz sizga ultimate'da завоеватель bo'ldim. Sochimni kalga oldim. Men Aslonboyman. Turururum. Aslonboyda orqasidan хайп ishlayman, sochimni Aslonboydagidaqa qilaman. Mana shunaqa bolalarga. Так что dadajon shu yerda, dadajon qaytgan. Shuning uchun iltimos, uyat qilmanglar hech qaysilaring. Bo'ladimi? Нормальный mi? Sizlarga shu kerakmidi? Mana yurmanglar qanaqadir jallab buqlarni ko'rib, buqlarni tomosha qilib, jallab bir buq narsalar uchun jallab bir-birini sikib yuribdi. Bittasini men ko'rganim yo'q, borib qaysidir davlatdagi bola bilan birga bir o'ynab, nimadir доказать qilganini. Yo'q, jallab просмотр uchun bir-birini ko'ttiga sikib yuribdi. Sochingni olaman, sochingga siktiraman. Agar sochim kal bo'lmasa, unday qilaman, bunday qilaman. Короче, вообще похуй. Любой ni sikamiz. Ya odamlar layk bosyapti ularga. Wait, бля, просмотр naryoqda turibdi, odamlar layk bosyapti. Akajon deb. Поддержка qilyapti. Jalol. Поддержка qilyapti. Aka, давай, bosing. Gazini bosing. Sochini oling. Voy jalol. Mana, nimadir siyla. Nimadir nikini qilib turib siyla. Yuruvchi. Nimadir siyla. Skelet. Пиздец, бля. Endi kech kut, ular уже kontent qilyapti. U mana qarangda, Superboy, Niki Superboy ekan. Endi kech kut, ular kontent qilyapti. U U kontent, Masud, yana. Mana hozir qaranglar, men sizlar uchun kontent ko'rsataman. Qaranglar, mana kontent debsizlar shu narsa. Например, mana telefonni oldim qo'limga, mana. Qo'ydim telefonni. Mana qo'ydim, ha. Hop, tursin telefon. Assalomu alaykum hammalaringga, bolalar. Sizlar bilan o'sha hammalaring bilgan, tanigan Aslanboy. Короче, Teo Timur. Men sen bilan sochni kal qilishdan birga bir вызов tashlayman. Agar вызов imni qabul qilmasang, sen друг san. Bolalar, agar mana shu videomiz 50 mingta like yig'sa, biz sizlar bilan birga borib Teo Timurni sochini kal qilib kelamiz. Так что yaqin o'rtoqlarga jo'natib qo'yinglar, shu videoga like bosinglar, ana bolani отметка qilib ketinglar. Hammalaringga rahmat ko'rganlaring uchun. Mana опа, нахуй, контент, нахуй, пиздец, контент на миллиард. Охуеть! Mana kerak shunaqa kontent bo'ldi, jallab 29 sekund, нахуй. 29 sekund bo'ldimi? Hozir men mana shu videoni Instagram qo'ysam bo'ldimi? Залететь qiladimi? Ha? Одно и то же muzikasi bor. Bo'ldi. Ana vorlarni muzikasi bilan shunday qo'yaman. Instagram qo'yam bo'ldimi? Mana kontent qiladigan bo'laman. Как это понять, jallab? Mana shu bolalar, mana qaranglar, sizlarga bitta narsa aytaman. YouTube'ga kelsin. YouTube'da xohlasa jalab oldiga, bilmadim, bir Trampni olib kelib o'tkazib qo'ysin. Trampni olib kelib o'tkazib qo'ysa ham u bolalar kontent qilolmaydi. Chunki u bolalar 1 minutda ichida video oladi. O, man sikib qo'yaman. Voy, jallab, хует qo'ysanlarmi? Bittasini aytyapti, YouTube'da ko'rganmisizlar nimadir kontent qilgan? Yo'q! Miyasi chiqishmay qoladi YouTube'da nimadir kontent qilgan. Shuning uchun вообще похуй. Menga ular haqida yozmanglar. Men tilimni qichitmanglar, iltimos, jallab. Men qilgan narsalarimni yoki men qiladigan narsalarim ular uning tushiga kirmagan bo'lsa kerak. 15 yildan keyin, нахуй, bam, bitta bolacha paydo bo'ldi. Mana shu bola bilan odamlar video olib kontent qilib yuribdi, jallab. Mana shu bola bilan odamlar video olib kontent qilib yuribdi. Sizlar tanigan, sizlar bilgan odamlar, сука, хует qilsa bo'ladi. Ну похуй bo'ldi. Забей, iltimos. Бля, нахуй men bular haqida gapiryapman, ну похуй. Ozgina asabiylashib ketib qoldim, shuning uchun вообще поебать. O'zlaring bilasizlar men kimlar haqida gapirganimni. Так что похуй, нахуй. Fokus, fokus, fokus. Просто man asabim buzilgan narsa u, jalab. Похуй, короче, gapirmayman. Gapirma, bo'ldi, все, skip. Hozir men iPad'im bor qo'limda. Men o'sha 2 hafta oldin o'ynaganim iPad'da o'shanda yoqdi. Undan keyin PUBG oldim, boya akkaunt oldim, lekin kirib hech qanaqa настройка yoki boshqa narsa to'g'rilaganim yo'q. Hozir sizlarning yo'llaringda sizlar bilan birga настройка qilaman. Так что o'ylamanglar, bu гандон PUBG'ni olib o'ynab yuribdi ekan, unday bunday ekan deb. Yo'q. Men hozir mana sizlar bilan birga o'ynashni boshlayman. Shu bilan ketdi. Дальше o'ynayman bir ikki oy. Keyin PUBG'da kim men zo'riman, sochimni oldiraman, desa og'ziga beraman. Uni sen men bilan soch oldirishib? Qachon? Bugun mana вызов senga. Nima deyapsan? Va chat? Va bizaga вызов tashlashyapti. Kelinglar shu 10 ming videoda. like. Kelinglar shu video, shu streamda 10 mingta like qilaylik. Men Grinchni sochini olgani Qo'qonga boraman. Bitta bitta like ni ayamaymiz degan umiddaman. Tun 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 tun. Tun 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 muzikasi. Ishlayapsanmi, sen kelasan, bitta shapaloq qo'yaman, orqangdagi ikkita uchtasi qochib ketadi. Akalar, bu gapdan keyin 10 mingta emas, 15 mingta like kerak bu bolani borib наказать qilib kelish uchun Qo'qonga cho'g'sizlarmi? Superboy, qansiz jigarim, like bosing, kontent qilyapman. Superboy, boya kontent qilib turadiganingiz, like bosing, kontent qilyapman-ku mana. Eng zo'r kontentlarni siz uchun qilyapman, jalam. Номер один kontent, to'g'rimi, Grinch? Mana shuncha gapirib kontent. Kontent Nima? ko'ryapsizmi? Chat, aytinglar qani, kontent qilmayapmanmi hozir? Mana вызов tashlayapman. Aytyapman, like so'rayapman. 15 mingta like qilsalaring, Grinchni og'ziga berib kelaman deyapman. Nima, qilmayapmanmi hozir? Qilyapman, хайп ham qilyapman. Kontent ham qilyapman заодно. Yoki yo'qmi? Aytinglar, kontentmi shu? Kontent qilyapmanmi hozir, yo'qmi? Нахуй yozyapsizlar? Aytinglar, kontent qilyapmanmi, yo'qmi? Да, вот mana bor ekan-ku. Mana kontent. Kerakmidi kontent? Mana, нахуй, kontent.